Samarqand viloyati Narpay tumani ichki ko'chalarida to'y marosimida yosh shovvozlar o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda transport vositasini qo'pol ravishda buzganligi aks etgan video tarqalib, ko'plab e'tirozlarga sababchi bo'ldi. Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ushbu avtomashina va haydovchilar aniqlanib, tegishli chora ko'rildi. Shu yosh bolalar internetga chiqaryapti. Shu sababli endi unday anolar qaytarilmaydi. Bizdan kechirishlar so'raymiz. Hurmatli haydovchi, nima sabab bo'ldi bu holatda transportni boshqarishingizga? Endi ukaxonimiz suv edi, shunga taklif qiluvdi, boruvdik. To'g'risi ataylab qilmadik. Qiyanchimizdan endi shoymamiz. Qaytarilmaydi nasibsa. Qolgan haydovchiligi nisbatan yoshingiz ham keksa, tajribangiz ham ko'proq ekan, to'g'rimi? Shunday. Shularga o'zingiz bir o'rnak bo'lsangiz bo'larmidi? Endi yoshlik qildi bolalar. Shu yerda endi uzr so'raymiz. Qaydani buzdik. Javobgarlikka tortishimizga qarshiligimiz yo'q. Sizlarga ham hech qanday uzr so'raymiz yana bir bor. Transportingizni harakat davomida tom qismida hamda oldi yon qismlarida transportingiz ichida bo'lgan yo'lovchilar tana qismlarini chiqarib olib, siz transportni boshqarganligingiz holati aks etganda. Xo'sh, shunday bo'lgan. Nima sababdan bu holatda boshqardingiz? Ularga bunaqa sharoit yaratib berdi. Aka, o'sha kuni to'y edi, xursandchilik edi, dil interes qilganmiz, juda ham berilib ketganmiz. Shu aka. Inshaalloh qaytarmaymiz boshqa. O'sha vaqtda biron bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda nima bo'lardi? Aka, unaqa tez yurmaganmiz, lekin qaytarish bo'lmaydi, xudo xolasa. Endi yoshlik qildik, afsustamiz. Endi boshqa qaytarilmay yo'l qoidasini buzmasdan harakatlanamiz, nasibsa. Haydovchilar topilib, ularga nisbatan sodir etgan qoidabuzarliklari yuzasidan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, haydovchilar bilan tushuntirishlar olib borilmoqda.